Assalomu alaykum. Bugun sizlardan Napoleon tortini tayyorlaymiz. O'tgan galgi videolarda qatlama xamir qildim. O'shandan qildim. Yarimini olib qo'ydim boshqa pishiriq uchun. Yarimidan tayyorladim. O'rtacha kattalikda tort chiqadi. Xamirni yoyamiz. İkiye bölüp olamaz. Krahmal sepip yoyupman. Krahmallarız bulmasa un sepsalarız ham buladı. Çitlerini kesip listka joylaymiz. Liste ham ikkiga bo'lib oldim. Chetlarini urvoq uchun ishlatamiz. Bu ikinci xamir. İkincisini ham xuddi shunday qilamiz. Listga joylab kesib olamiz. Vilka sayıp çıkamız. Şişip çıkadı. Hamma joyi bir xil bo'lishi uchun. 200 gram qaymoqni mikser qilamiz. Past korsda. Iriska solibman. Bir qoshiqdan 2 qoshiq soldim. Sal-sal nomiga bir xil massa bo'lguncha mikser qilib olamiz. Olma ishlatdim. Xohlasalaringiz boshqa meva ishlatishlaringiz ham mumkin yoki murabbo ham bo'ladi. Olmanı arçıp pare qilib to'g'raymiz. Mana bu ko'rsh iki tomoni ham bir xil chiqdi. Tekis tomonini tagiga qo'yamiz. Krem surtib ustidan olmalarni terib chiqdim. Olmanı ustidan ham krem surtamiz sal-sal. Ko'rish yaxshi yopishish uchun bu ikinci qavati. İkinci qavatini ham xuddi shunday qilamiz. Bir qator qissalaringiz ham bo'ladi olmani. Men iki qator terdim. Qolgan ko'rishlarni faqat krem bilan surtib, ustiga urvoq tepamiz. Chetlariga ham urvoq sep chiroyli qilib tayyorlaymiz. Xolodilnikka 4 soatga qo'yamiz. Yumshab chiqadi. Mana tortimiz tayyor. Juda ham mazali va ajoyib tort chiqadi. Pishirib ko'rishlaringizni tavsiya qilardim. Keyingi videolargacha salomat bo'ling.